Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizni kuzatuvchilari. Bugun yana Jizzaxdagi qush bozoridan tayyorlangan lavhalarimizda davom etamiz. Jizzax qush bozori har yakshanba kuni bo'ladi. Soat 7 dan 11-12 gacha bo'ladi. Jizzax shahrida Orom bozorini arqa tarafida bo'ladi. Ma'lumot uchun. Layk bosib qo'yinglar videolarimizga, kanalimizga yangi ko'radigan bo'lsalaring, obuna tugmasini bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana ilonkalla, teka чубатый lar 700 000, 500 000 ekan narxi. Bular ko'pi валер bo'ladi. Вид lar. Nomeringizni ayting. 90 516 62 61. Mana qora nech pul ekan? Ya o'zi nech pul deyapsiz? 500, 700. Udiylar nech pul ekan? Udiylar 200 000 ekan. Мрамор чубатый larchi? 100 mingdan. Oqlarchi? 200 ming. Nomeringizni ayting. 99lik 350 07 09 ekan. Ulug'bek. Bu qapqonlar nech pul ekan? Bular nech pul ekan? Siznikimi? Nech pul debdi? Qopqonlar 300 dedik. 300, qapqonlar 300 ekan. Mana мрамор. Oqlar 200 dan. Chiqaradi. 200 danmi? Ha, oqlar 200 dan. Mana мрамор chi? Мрамор 150. Erkak ekan, ha, мрамор. Ha, erkak. Bu eko пара, yo'q. Necha ku ana telefoningiz? Telefoningiz necha? Telefoningizni ayting oqlarga. 91lik 209 66 55. Bular kimdan? Bizda. Necha pul ekan bular? Har xil bular. Kelishib beraveramiz. Mana bu чубат qancha ekan? Qora. Bor, qoralar bor. Necha pul ekan? 100 mingdan, 100 ming, 70 mingdan beramiz. 70 mingdan. Nomeringiz necha? 94lik 94lik 191 191 70 67. 70 67. Hech pul ekan, qanaqa gapdir ekan? 30 ham qo'shdingmi nima deymanda. Qan? Holatda ko'p mana 150 ga sotildik. 150 ga sotildi. 130 ga sotildi. Siz elam qanday? Rossiyskiy. Oldi. Talash olaylikmi? Iri. Qolganlari shumi? Qilib endi yaqin qilib oldi. Qolganlari shumi? Ha, bo'ldi, ko'rindi. Uchta erkak, bitta ayol. Baraka toping. Mana aka, endi boshqacha bo'ldi. Bular sariqchalar nechi pul ekan? 100 dan. Diskunlari 100 dan ekan mana. Kelishtirib berar ekan. Nomeringizni ayting. Qayerdiki? Pochta 93lik. 077 077 85 85 05. Nechi pul ekan bular? Nechi pul ekan? 300 mingdan par. 300 mingdan par. Nomer uchadimi bular? Shu o'ynaydi. Nechi nomeringiz? Ha? Nomeringiz nechi? 91 196 79 79. 190 boshdan aytay. 91 91 176 91 79 79. 79 79. 196 79. 196 79 79. Bularchi sizlardan bilan? Qanday o'ylayapsiz? Bu qizg'ish mramorlar qancha ekan mramor shular? 200. 200 ming. Bularchi? 300 ming. 300 ming. Qo'ralar qancha ekan, qo'ralar? 300 ming. 300 ming, ha? Nomeringiz nechi? 99 99lik 629 629 49 23. 49 23. Bu nechi pul ekan bu? 200 ming. 200 ming ekan. Hovlilar kimdan ekan? Bahodir akaniki ekan. Bahodir akani nomerlarini yozib boraman agar so'rasalaring. O'zi o'zlari yo'q ekan. Mana shular bari Bahodir akamniki mana shu. Normalmi? Nima qo'rqaman? Menga katta bo'ladi deydi. Kallam pastga aylantirib. 190 mingga tushirayotganmi? Bular nechi pul ekan? 1 milliondan deyapti. 1 milliondan ekan. Bu nechi pul ekan? Tushasanmi? Video. Mana nechi pul ekan? Oq. Oq 100 dollar. Oq 100 dollar ekan. Abi kimyasini shu video ochib bor ekan shu. Zo'rlar bo'ldi. Qanday yaxshi? Kaptarlar. O'qlar nechi pul o'qlar? Rubellarni 500 deyapman, eronlarni donasi 300 mingdan ekan. 500-300 mingdan o'qlar. Bir boshdan bosh. Qarab tur. Ha, ketdim. Ketmaysizlar. Qayerga bor ekan, ikkala Nomerlaringni aytinglar yuzas. 90lik 296 90 296 27 28. 27 28 mana. Kaptarlar. Sochlar nechi pul ekan sochlar? Сочный. Ha, Pari 300 ming. Pari 300 ming ekan. Mana bu bilan parmi? Ha, ana qopqonlarchi? Qo'llar bu ham 300 ming. 300 ming. Nomeringiz nechi? 91. 91 940 76 71. Qopqonlar 3 ming. Ikkovi uchgan qopqonlar 3 ming ekan. Qizil nechi pul qizil? Mana ayol deysan, dalbayo'q. Mana vaqt beryor, telefon. Ayol sizdan vaqt beradi, vaqt bersa. Nechi pul debdi bu mana bekacha? Ikkalasi 1 million. Ikkovi 500 ming. 200 mingdan. Mana 200 mingdan ha bular. Mana ular 500 mingmi? Bu 500 ming. Bu 1 million so'm. Mana ikkovi 1 millionmi? Nomeringizni ayting, ha? 88 88 lik 058 058 72 70. 72 70 ekan. Yana mana deyapti. Endi qo'yib ishlamadi. Sotamiz deng. Sotiladi demadimda, tomosha tashladimda. Sotiladi deganda o'zini Qo'yarga o'xshaydi. Mana oqcho'gadi, uni chiqargan. Nechi pul ekan bu misol? 100 deb. Bu erkak. Narmoda. Ayolda o'zi zo'r bo'lar ekan, ha? Ayol bo'lsa Bo'larmi, erkak? Birovdan yo'q. Nechi pul ekan sariq qizilni? 300 ming so'mga parasi. Parasi 300 ming so'm mana. Nechi nomeringiz? Uchadimi bular? 3 o'yin garantiya. 3 ming garantiya. Nechi nomeringiz? 94lik 94lik 272 272 1846. 1846. Ha, bozordagi hamma kaptarlarni oldik, narxlarini so'radik, imkoni boricha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.